Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugun biz sizlar bilan informatika va axborot texnologiyalar darsini boshlaymiz. Demak, bugungi mavzuimiz amaliy mashg'ulot. Bugungi amaliy mashg'ulotimizda biz sizlar bilan vektorli grafika usulida, demak, vektorli grafika yordamida svetofor yasashni ko'rib chiqamiz. Demak, dasturni yuklab oldik. 2 qatlam qilib oldik. Biz qulupli qatlamda ishlay olmaymiz. Shu uchun biz qo'shimcha qatlam yaratib oldik. Endi figuralardan foydalanamiz. Demak, svetofor yaratayotganimizda biz birinchi orqa qismdan boshlaymiz, ya'ni uning ko'rinishi to'rburchak va qora rangda bo'ladi. Shuning uchun biz birinchi to'rburchak rangni tanlab olamiz. Va rangi qop-qora bo'lmaydi. Siz ko'chada ko'rganingizda, demak, svetoforning rangi tiniq qora rang bo'lmaydi, qaysir joyiga soya, qaysir joyiga yorug' va turli ko'rinishga ega bo'ladi. Shuning uchun biz gradientdan foydalanamiz. Rang berayotganda burchak qismlariga ochiqroq rang beramiz. O'rta qismlariga to'qroq rang beramiz. Shuning uchun, demak, belgilab oldik va gradientni tortamiz. Endi sizlarda ham shu holat bo'lishi mumkin. Bu holat bo'lmasligi uchun bu yerda qatlamni oldida mana shaxmatga o'xshagan, demak, oq qora katakchalar bor. Shunga bosib qo'yib rang bersak, shunda obyektning ichiga beradi. Agar shu bosilmagan bo'lsa, demak, bizda butun qatlamning, demak, barcha qismini qoplab oladi. Shuning uchun buni bosish yodingizdan chiqmasin. Kerakli bo'lgan rangni tanlab, gradient orqali rang quyib olamiz. Endi yana bitta figuradan foydalanamiz. Biz vektorli ish ishlayotganimizda birinchi o'rinda obyomga e'tibor berishimiz kerak. Qanchalik qatlamlarning soni ko'p bo'lsa, qanchalik ko'p ranglardan foydalansak, svetoforimiz shunchalik tabiiy ko'rinishga ega bo'ladi. Vektorli grafika o'z nomidan ko'rinib turibdiki, bu multiplikatsion, ya'ni multfilm simon ishlash turiga kiradi, lekin shunda ham biz uni tabiiy ko'rinishga yaqinroq qilib olishimiz kerak. Demak, buni ham rangini tanlab olamiz, gradient orqali beramiz. Endi bunda obyomda ikkita chet tarafi yorqin ranglardan iborat bo'ladi. Shuning uchun qoraga eng yaqin rang bu kulrang hisoblanadi. Yorug' joylarni biz kulrang qilib olamiz, to'q joylarni qora va qoraga yaqin bo'lgan ranglar bilan belgilab olamiz va OK tugmasini bosib, demak, o'chirg'ich bilan biz buni oddiy qatlamga keltirib oldik va endi biz gradient orqali rang qo'ysak bo'ladi. Gradientni yurg'izayotganda shift tugmasini bosishni unutmang. Demak, ko'rishingiz mumkin, bizda oddiy to'g'ri to'rtburchak chizig'imiz obyom, ya'ni bo'rtib chiqqan ko'rinishda paydo bo'ldi. Endi yana bitta qatlam ochib olamiz. Har bir ishni alohida qatlamlarda bajaramiz. Endi aylana, ya'ni svetoforning ranglarini chiqarishimiz kerak. Aylana yaratib oldik, unga rang qo'yamiz. Xohlasangiz chelakcha orqali qo'yishingiz mumkin bo'ladi yoki klaviatura orqali alt delete qo'yamiz. Alt delete ni bosamiz. Asosiy rangni tanlab olish yodingizdan chiqmasin. Asosiy rangni biz qizil rangni tanlab oldik. Endi uni svetoforga joylashtirishni boshlaymiz. Qizil rangni qo'yib oldik. Qizil rang tabiiyroq ko'rinish uchun unga ham soya berishimiz kerak bo'ladi. Demak, bu yerda aylanani 2 ta qilib olamiz. Ctrl J tugmalari orqali 2 ta yaratib olamiz va soyasi o'ziga yaqin rang, ya'ni qora bilan qizilni o'rtasi bo'lishi kerak. Shuning uchun biz, demak, ranglar kaloriyasidan tanlab oldik. Endi qizil rangini biroz kichraytiramiz orqadagi soyasi ko'rinishi uchun. Demak, shift tugmasini bosishni unutmang. Barcha taraflari bir vaqtning o'zida baravar kichrayadi va o'rtaroqqa surib qo'yamiz. Surishda xohlasangiz sichqoncha orqali, xohlasangiz pitch up, pitch down tugmalari orqali ham harakatga keltirishingiz mumkin bo'ladi. Endi bundan biz nusxa olamiz. Har bir aylanani alohida chizib o'tirmaymiz. Tayyor chiqargan bitta aylanamizdan, demak, foydalanamiz. Buni endi faqat rangini o'zgartirishimiz kerak bo'ladi. Demak, kerakli joyini belgilab oldik. Tepa qismdagi qizil rangimizni soya qismi bilan bitta qilib qo'yamiz Ctrl Y tugmasi orqali. Endi esa pastki qismga rang beramiz.
Bunu alohida belgilab olamiz. Va quyidagi katakchani bosishni unutmang. Aks holda rang tashqariga quyilib ketadi. Agar shu katakchani bosib qo'ysangiz, faqat belgilagan qatlamga quyib beradi. Sariq rangni tanladik va chelakcha yordamida quyib oldik. Endi sariq rangning soyasini chiqarishimiz kerak. Demak, sariq rangning soyasi sariq va qora ranglarning o'rtasidagi rang hisoblanadi. Yana ranglar kaloriyasidan foydalangan holda u rangni topib olamiz. Demak, ko'rishingiz mumkin, sariq va qoralarni o'rtasidan belgiladik va quyib oldik. Quyganda, demak, shaxmat belgisini bosish esingizdan chiqmasin. Ko'rishingiz mumkin umumiy ko'rinishini. Endi bitta rangimiz qoldi, ya'ni yashil. Endi yana shu avvaldan tayyorlagan, demak, aylanamizdan nusxa olamiz. Ctrl C tugmasi orqali biz nega nusxa olyapmiz? Har safar qilganimizda har xil hajm chiqmasligi uchun bitta qilib olgan hajmimizdan biz foydalanmoqdamiz. Shunda xatolikka yo'l qo'ymaysiz. Demak, teparoqqa surib oldik, belgilab turib, bu yerda men klaviatura orqali chiqarmoqdaman. Demak, page up belgisi orqali, knopkasi orqali. Endi yana pastga tushirdik. Endi bu yerda esa yashil rangni berishimiz kerak bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin, demak, figuralarni joylaganda yonlarida liniyaka chiqyapti. Chizgi chiqmoqda. Demak, shu chizgi orqali ham bilishingiz mumkin, masofasi, oralig'i, joylashishi bir xil ko'rinishda ketmoqda. Bularni Ctrl Y qilib, ikkitasini bitta qilib oldik. Buni esa, demak, yashil rang quyib olishimiz kerak bo'ladi. Asosiy rangni yashil qilib olib va chelakcha yordamida quyib oldik. Endi soya qismini, soya qismi ham xuddi shunday yashil bilan qoraning o'rtasidagi rangni belgilab, ko'rishingiz mumkin, shaxmat bosilmadi. Endi shaxmat belgisini bosib turib, bosdik va rang qo'yamiz. Shunda tanlagan figuramizga quyiladi. Umumiy ko'rishingiz mumkin. Demak, bizda chiroqlarimiz sal pastroqqa tushib qoldi. Shu uchun biz hammasini bir vaqtning o'zida olib turib, shift tugmasi bilan uchalasini birdaniga baravar tepaga surishimiz kerak bo'ladi. Bunda ham klaviatura orqali, page up tugmasi orqali ko'tarib olamiz. Endi esa har bir chiroqning ustida maxsus himoyalovchi vositasini yasab olamiz. Uning uchun biz to'rburchak figurasidan foydalanamiz. Demak, to'rburchak yaratib olamiz. Bunda konturlarni olib tashlaymiz. Rangini belgilab oldik. Demak, u bizda asosan qora rangda bo'ladi. Va konturini olib tashlaymiz. Konturni foizini ko'rdingiz, tushirib oldim va endi bu yerda biz maxsus himoyalovchi niqobni chiroyli ko'rinishga keltirish uchun Paint Tool, ya'ni Perodan foydalanamiz. Sizlarga aytib o'tgan edim, Pero uskunasi ham yaratadi, ham qirqib oladi. Demak, chiroyli ko'rinishda biz ko'rishingiz mumkin, birinchisini boshladik, ikkinchi nuqtani qo'yib, ketidan uning kerakli bo'lgan qismiga o'zgartirib bormoqdaman. Yana bitta nuqta tushiramiz. Tabiiyroq ko'rinishi uchun uning chetlarini avval ko'rinishda joylab bormoqdaman. To'rburchakni ustiga Ctrl tugmasi bilan bossak, nuqtalarni surishimiz ham mumkin. Agar nuqtasi yo'q qismga bossak, u yerda bizga yangi nuqta yaratib beradi. Dumaloq qismlari esa buning avvalligini, demak, yoki kamaytiradi yoki ko'paytiradi, bu sizning o'zingizga havola. Demak, kerakli qismni belgilab oldik. Bizga tepa qismi kerak. Shu sababli buni biz olib tashlashimiz kerak. Uning uchun biz ixtiyoriy xohlagan joyimizga nuqta qo'yamiz. Demak, nuqtalarni qo'yib olib, birinchi nuqta bilan tugatib olib, Ctrl Enter tugmasini bosamiz va bizda kesish uskunasi chiqadi va Delete tugmasi orqali kesib tashladik. Demak, maxsus himoyalovchi vositaga o'xshadi. Endi buni rangini belgilab olishimiz kerak bo'ladi. U aylanasimon ko'rinishda joylashgan bo'ladi. Shu uchun biz yana gradientga murojaat qilamiz. Bizda abyom paydo bo'lishi uchun. Demak, bu yerda oldindan tanlangan ranglarimiz bor edi.
Shuning uchun biz ortiqchasini o'chirib tashlaymiz. O'chirish ustiga bitta bosamiz. Demak, maxsus ranglarni ustiga sichqoncha bilan bosib, delete tugmasini bossak, biz u ranglarni olib tashlaymiz. Qo'shish uchun esa 2 marta sichqoncha bilan bossak, bizga qo'shib beradi. Bu yerda bizda tepa qismi yorug' bo'ladi, chunki osmondan yorug'lik tushganini hisobiga qora rangli narsaga ham, demak, tepa qismiga yorqin rang ko'rinishda bo'ladi. Demak, qoraga yaqin yorqin rang bu kulrang hisoblanadi. Shuning uchun biz tepa qismiga ozgina kulrangdan rang qo'shib olamiz va qolgan qismlarni qoraga yaqin qismni qo'yamiz. Eng tegida esa qorani qoldiramiz. Chunki eng past qismi, demak, qora va soyali ko'rinishda bo'ladi. Kerakli ko'rinishga keltirib olamiz. Bu o'zingizning didingizga ham bog'liq. Demak, gradient orqali tortamiz. Ko'rishingiz mumkin, tepasi qora va bizga o'rta qismiga abyom chiqarib bermoqda. Endi uni qizil chiroqning to'g'risiga joylaymiz. Va xuddi shu qatorida, demak, sariq, yashil chiroqlarga ham bundan nusxa olib joylashtirib olamiz. Chizg'ich, ya'ni lineyka orqali kerakli hajmni ham keltirib olishni unutmang. Enter tugmasini bosib, Ctrl J tugmasi orqali nusxa olamiz. Bu qismni eng pastki qatlamga qo'yamiz, chunki bu eng orqada turadigan qismi. Shuning uchun, demak, qatlamlarni eng oxiridan bitta oldingizga joylab oldik. Keyingilarni, demak, Ctrl J orqali nusxasini tushiramiz. Endi ikkinchi tarafga ham xuddi shu ishni qilishimiz kerak. Bu yerda biz buni bittalab boshqatdan chizib o'tirmaymiz. Shu tayyor uchtasini gruppa qilib olamiz Ctrl Y bilan va transformatsiyaga yana murojaat qilamiz. Transformatsiyaga kirdik va gorizontal ko'rinishga aylantirib oldik. Ko'rishingiz mumkin, demak, chizg'ichlar chiqmoqda. Demak, chizg'ichlarning o'zi ham dasturning o'zida bizga joylashishimizga yordam beradi. Demak, bular tepa va past qismlari bir xil ko'rinishda joylashdi. Oraliq masofalari ham bir xil bo'ldi. Endi tepa qismini aylana orqali chizib olamiz. Buni ham alohida qatlamda qilmoqdamiz. Va rang beramiz. Biz gradient ishlaganimiz uchun bizga gradient rangini berdi. Endi biz gradientni boshqa usulini tanlab olamiz. Demak, aylana usulini tanlab oldik. Bizga aylananing, demak, ko'rinishini chiqarib berish kerak. Birinchi qismida qora rang qolib ketganligi sababli eng o'rtadagi tochkasi, nuqtasi qora bo'lib qoldi. Bizga o'shani yorqin rangga kiritib olishimiz kerak. Demak, uni ham kulrang qilib olamiz. Ya'ni o'rta qismi eng yorqin rangi hisoblanadi. Demak, keraksizlarni alohida ajratib olib, delete tugmasi orqali o'chirib tashlaymiz. Har bir rangni belgilab olgandan so'ng OK tugmasini bosishni unutmang. Va, demak, ko'rishingiz mumkin, yorqin rangni tepa qismga qilib berdik. Ma'lum bir to'xtamga kelgandan so'ng Ctrl D tugma orqali, demak, biz uzuq chiziqlarni yo'qotib olamiz. Va biroz hajmi kattaroq. Shu uchun biz Ctrl T orqali lineyka, ya'ni chizg'ichni chiqarib, uning hajmini biroz kichraytirib olamiz. Va kerakli bo'lgan qismga qo'yib, Enter tugmasini bosishni unutmang. Svetoforimiz deyarli tayyor bo'ldi. Endi uni past qismini yasab olamiz. Demak, buni biz bitta gruppa qildik. Gruppalashni o'tgan darsda o'rgatib o'tganman. Demak, gruppaga qilganimiz uchun hammasi bitta vaqtning o'zida, demak, boshqa joyga ko'chirishimiz mumkin. Agar gruppadan chiqarmoqchi bo'lsak, demak, Ungroup Ctrl Shift G tugmasi orqali gruppadan chiqarib olamiz va oxirgi ishimiz to'g'ri to'rtburchak tushirdik. Va bu ham tabiiyroq ko'rinishi uchun gradient orqali rang beramiz. Rangni to'g'ridan to'g'ri bersak, demak, soya, yorug'larni ajratib bo'lmaydi. Shuning uchun biz gradient orqali bersak, rangini, soya, to'q joylarni alohida ko'rsatib beramiz. Shunda tabiiyroq ko'rinishga ega bo'ladi. O'rtasini qop-qora qilib olishimiz mumkin, chunki uni ikkita chet qismini biz yorqin rang bilan belgilab oldik.
va gradientni tortamiz. Shift tugmasini bosish esingizdan chiqmasin. Tepa qismda biz aylanaga gradient berganimiz uchun aylanada qop ketgan ekan parametr biz buni gradientga o'tkazib olamiz. To'rtburchak figurasiga va tortamiz. Ko'rishingiz mumkin, oddiy to'rtburchakni ham bizga abion bilan chiqarib berdi. Demak, bo'rtirib chiqarib oldik. Endi esa umumiy ko'rinishni ko'rishingiz mumkin. Demak, svetoforimiz nihoyasiga yetdi. Demak, ko'rishingiz mumkin umumiy ko'rinishini. Aziz o'quvchilar, bugungi darslarimiz shulardan iborat edi. Har bir vazifani o'z vaqtida